Soğuk günlerde Messi hakkındaki haberler şu kadar kopayıp getirdi ki her bir saatte birbirini inkar etti üçü insanlar çıkıyorup adamını biraz zirihtirdi. Bir karası onu Al-Hilal götü deyişedi. 5 dakikadan sonra ise onu Barcelona bilen kelişu girişkenliği hakkında gapirişedi. Yakında ise o Inter Miami'ni tanladı. Messi is coming to America! Bugünkü videoda biz Messi'nin Inter Miami'ga o'tganligi ve Barcelona bilan nimalar bo'lganligi haqida gaplashamiz. Keling, hammasini boshdan boshlaymiz. PSG Leo Messi bilan shartnomani uzaytirmoqchi bo'ldi. Argentinalik hujumchining ushbu mavsumda ko'rsatgan o'yini rahbariyatiga ma'qul keldi va uni olib qolishga harakat qildi. PSG Fransiya chempionatining 33-chi turidan o'rin olgan Lorientaga qarshi bahsda 3-1 hisobida mag'lubiyatga uchradi. O'yindan keyin esa Messi klub roziligisiz Saudi Arabistoniga yo'l oladi. Buni eshitgan Nasser Al-Khelaifi tezlik bilan chora ko'rishga, ya'ni Messini jazolashga qaror qiladi. U 2 hafta PSG ishtirokidagi uchrashuvlar va mashg'ulotlarda qatnashmasligi kerak edi. Har doim o'z yulduzlarini erkalab kelgan Paris klubi bu safar qattiqroq turishga urindi. Messi ise uzrunu soradı. U bu sayohatni kechiktira olmasligi, o'zi oldin 2 marta qoldirganini aytib chiqdi. Oradan biroz vaqt o'tib, klub uni kechirib yubordi, lekin muxlislar emas. O'zi har mag'lubiyatdan keyin stadionda Messi deb uvillaydigan muxlislarga yana mavzu topildi. Bu safar ular futbolchini ketishini talab qildi. Aynan mana shu voqea Leo'ning PSG'dan ketishiga oxirgi nuqta bo'ldi. PSG bilan chiroyli xayrlashgan Messining oldida 3ta konkret yo'l bor edi. Al-Hilolning aql bovar qilmas taklifini qabul qilish, Barcelona'ya qaytish va MLS'ga yo'l olish. Voqealar rivoji aynan mana shu yerda qizg'in pallaga kirdi. Messining Barsaga qaytish varianti haqiqatga yaqinroqdek ko'rinayotgan edi. U endi erkin agent, agar xohlasa klub bilan shartnoma imzolashi mumkin. Lekin bu amalga oshmadi. Demek hozir biz Barcelona bilan nimalar bo'lganligini ko'rib chiqamiz. Klub buning uchun avvalo La Liga bilan Leo'ni ro'yxatdan o'tkazish borasida kelishib olishi kerak edi. Undan ham oldin qaysidir futbolchi jamoani tark etishi yoki oylik maoshini pasaytirishi zarur. Avvalroq Busquets va Alba Barça bilan xayrlashdi. Lekin bu yo'qotishlar transferlar uchun yetmadi. Yana kimdir ketishi kerak. Bu birinchi sabab edi. Ya'ni Barcelona va La Liga o'rtasida Messini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha muzokaralar olib borilgan. La Liga ro'yxatdan o'tkazish uchun ruxsat berilgandan keyin ham Barcelona qaysidir futbolchini sotish kerak edi. Messi esa bunga chidab tura olmadi. U Barcelonaga qaytish uchun qaysidir futbolchini ketishi yoki bo'lmasam qaysidir futbolchini oylik maoshini pasayishini istamadi. Barça Messi bilan shaxsiy kelishuvga erishib olishi kerak edi. Messining so'zlariga ko'ra, unga hech qachon rasmiy taklif tushmagan. Aniqrog'i, ular Argentinalik yulduzdan shunchaki og'zaki ravishda Barsada o'ynashini so'rashgan. Bundan tashqari, La Liga bilan hech qanday muammolar bo'lmasligini kafolat berishmagan. Messiga esa bu narsa yoqmadi, ya'ni u jamoani iyul-avgustgacha kutish kerak. Bu narsa oldin ham ro'y bergan. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi deganlardek, Messi bu safar yana shu ish takrorlanishini xohlamadi va u ham dangal bir javobni aytmadi. Messining so'zlariga ko'ra, mana shu sabablardan tashqari Barcelona'da uni qaytishini istamaydigan insonlar ham bor. Agarda futbolchi tarkibga kelib qo'shilsa, klubda yana muammolar boshlanishini, uni jamoaning kelajagi uchun jiddiy ta'sir qilishi mumkin deb hisoblashgan. Leo'ning o'zi ham buni yaxshi biladi. U bunga ko'p to'xtalib o'tirmadi, lekin Barsani Busquets va Albalar kabi tark etishni istayotganini aytib o'tdi. Yuqorida sanab o'tgan sabablarimiz Messini nima uchun Barselonaga o'tmaganligini belgilab beradi. Barcelona bilan shartnoma imzolay olmagandan so'ng Lionel Messi Al-Hilolga o'tishi mumkin degan xabarlar ko'payib ketdi. Lekin u Inter Miami'ni tanladi. Messi bilan Inter Miami 3 yilga mo'ljallangan shartnoma bo'yicha kelishib oldi. U har mavsum oxirida jamoani erkin agent sifatida tark etish huquqiga ega. Yiliga 60 million yevrolik maosh va tijoriy hamkorlik. Al-Hilol uni o'z tarkibiga qo'shib olish uchun oxirgacha harakat qildi. So'nggi taklifga ko'ra, saudiyaliklar hujumchi uchun yiliga 500 million yevro to'lamoqchi bo'ldi. Messining so'zlariga ko'ra, u bilan pul masalasida hech qachon muammo bo'lmagan. U hech qachon Barça bilan oylik maoshini muhokama ham qilmagan. Agarda Leo pulni tanlaganida Saudiya Arabistoniga o'tardi. Jahon chempionatini hisobga olmasak, Leo Messi uchun so'nggi yillar juda ham qiyin o'tdi. Barsadagi so'nggi yillar va PSG'dagi davr mobaynida Messi oltin to'pni nohaq olayotganligini gapiradigan insonlar. Chempionlar Ligasidagi muvaffaqiyatsizlik, har mag'lubiyatdan keyin Messi aybdor deb aytilishi Leo'ni charchatdi. Argentinalik futbolchi endi e'tibordan chetda bo'lib, ozgina dam olishini istaydi. Bu vaqt davomida Messi oilasi bilan ham ko'p vaqt o'tkaza olmagan. Leo endi buni to'g'irlab qo'ymoqchi. Bugungi videoda biz sizlar bilan Lionel Messining Inter Miami'ga o'tishi, Barcelona atrofida bo'lgan mishmishlar haqida gaplashdik. Yanada ko'proq ma'lumotlarni siz Sports.uz saytida bilib olishingiz mumkin bo'ladi.